Og'riq shunchalik kuchli bo'ladiki, unga toqat qilib bo'lmaydi. Biz tanamizni kuchli og'riq qoldiruvchi vositalar bilan zaharlaymiz. Nojo'ya ta'sirlarini tushunish uchun kuchimiz ham, xohishimiz ham yo'q. Faqatgina og'riq susaysa bo'ldi. Ammo tabiiy va eng muhimi, xavfsiz alternativa mavjud. Stop. Mening najotim. Draje Acumullit SA noyob texnologiyasidan foydalangan holda yaratilgan bo'lib, bu uning tarkibiy qismlarining asl afzalliklarini saqlab qolish imkonini beradi. Shunday qilib, malina, qalampir, gilos va zanjabil ekstraktlari tanangizning faoliyatini normallashtirishga yordam beradi va tez og'riq qoldiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Mening yurishim va chaqalog'im bilan muloqotim endi xavf ostida emas. Stop. Bosh og'rig'i, tish va mushak og'rig'iga sog'liqqa hech qanday zarar yetkazmasdan yordam beradi. Stop. Og'riq ustidan g'alaba.